Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga 2022-yil iyun oyida moliyaviy o'zgarishlar bo'ladigan 5 ta burj belgilari haqida aytib o'taman. 2022-yilning yozi astrolog jihatdan eng issiq va olovli bo'ladi. Qo'y burji. Yulduzlar sizga yoqadi. Egzaklardagi yangi oydan boshlab sizga yangi muloqot sohasi faoliyat ko'rsatishi mumkin va iyun oyi o'rtalarida jiddiy moliyaviy natija kutishingiz mumkin. Ehtimol muhim xarid bo'ladi yoki siz sayohat yoki ta'limga sarmoya kiritishingiz mumkin. Qanday bo'lmasin, yozning boshlanishi istiqbollarni va'da qiladi va ideal holda u onlayn sohada rivojlanadi. Chayon burji. Sizning burjingiz hukmdori Mars Yupiter bilan ish sohasiga kiradi va ehtimol siz odatdagidan ko'ra ko'proq kundalik ishlar bilan shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Har holda iyun moliyaviy o'sishni ma'qullaydi. Pul sohasida O'qotar burjidagi to'lunoy sizning ish faolligingiz kengayishi tufayli maoshlarning oshishiga olib keladi. Baliq burji. Yupiter Mars birikmasi sizning pul sektoringizda sodir bo'ladi. Siz moddiy xaridlar va tashqi ko'rinish orqali o'z bahongizni oshirishga har qachongidan ham ko'proq turtki bo'lasiz. Sizning maqomingiz va hayotingizdagi maqsadingiz bilan bog'liq bo'lgan muhim moliyaviy sarmoya kiritishi mumkin. Masalan, siz o'zingizga yangi lavozimga mos keladigan qimmat narsa sotib olasiz. Parizoda burji. Oilangizdagi moliyaviy o'zgarishlar sizning energiya resurslaringizga idrok etishingizdagi o'zgarishlar bilan bog'liq. G'oya, siz farovon hayot fanini tushunasiz. Katta ehtimol bilan sherigingiz oilaviy byudjetga muhim moliyaviy sarmoya kiritadi yoki siz qancha pul sarflayotganingizni va sheringiz sizga qancha sarmoya kiritishini butunlay qayta ko'rib chiqasiz. Qanday bo'lmasin, iyun oy davomida siz o'zingizning hurmatingizning o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan muvozanat va inqirozdan chiqish yo'lini topasiz. 14-iyun kuni O'qotar burjidagi to'lunoy ko'chib o'tishi uy yoki yer sotib olish rejalariga aniqlik kiritadi. Tarozi burjlari. Iyun oyi davomida siz faqat moddiy bo'lasiz. Venera sayyorangiz buzoq burji belgisida bo'ladi. Bu sizni iloji boricha moliyaviy natijalarga e'tiboringizni qaratadi. Aytgancha, o'zgarishlar shamolli. Sizning fikringiz va g'oyalaringiz orqali tom ma'noda o'tish mumkin. Siz kelajak uchun o'zingizning moliyaviy istiqbolingizni va turmush darajasini oshirish uchun nima qilish kerakligini tahlil qilasiz. O'qotar burjidagi iyun oyining to'lin oyi oilaviy aloqalar sohasida sodir bo'ladi. Bu voqea sizning akangiz, opa-singillaringiz yoki yaqin oilangiz bilan sodir bo'lishi mumkin. Muhim hujjat ham olinishi mumkin yoki avtomobilni sotib olish, sotish bo'ladi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.